aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bosing asosiy videolarimizga layk bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bu videoda biz moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobot bilan batafsil tanishib chiqamiz bu hisobotni daromadlar to'g'risidagi hisobot ham deyishadi biz oldingi darslarimizning birida ushbu hisobot bilan qisqacha tanishib o'tgan edik lekin bu darsimizda ushbu hisobotni kengroq va batafsil o'rganamiz odatda har bir investor biror bir kompaniyaning moliyaviy holatini bilish uchun mana shu hisobot turi bilan tanishishga harakat qiladi bizga ma'lumki buxgalteriya hisobotida uchta asosiy hisobotlar bor ulardan biri moliyaviy natijalar yoki daromadlar to'g'risidagi hisobot ikkinchisi balans hisoboti siz bu bilan ham tanishsiz biz ko'p darslarimizda balansdan foydalanamiz uchinchisi esa pul mablag'lari yoki pul oqimi to'g'risidagi hisobot hisoblanadi bu hisobot bilan biz keyingi darslarimizda batafsil tanishib chiqamiz moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobot kompaniyaning ma'lum bir davr oralig'ida qancha daromad topganligini o'zida aks ettiradi bu hisobot har doim ma'lum bir davr bilan bog'liq bo'ladi bu turdagi hisobot ba'zan yillik ham bo'lishi mumkin ba'zan chorak yillik yoki yarim yillik hattoki oylik hisobot ham bo'lishi mumkin moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotning tuzilishi odatda barcha korxonalar uchun standart shaklda bo'ladi lekin biznesning turiga qarab ba'zi bir o'zgartirishlar kiritilishi ham mumkin keling bu videoda eng oddiy ko'rinishdagi moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotni ko'rib chiqamiz va bu hisobot ma'lum bir buyum ishlab chiqaruvchi kompaniyaga tegishli bo'lsin demak bu kompaniyaning asosiy biznes faoliyati biror bir buyumni ishlab chiqarib sotish ushbu kompaniya buyumni ishlab chiqarib xaridorga sotadi xaridor esa buning evaziga unga to'lov to'laydi sotilgan mahsulot evaziga olingan pullar tushum deyiladi demak bu xaridorlarning mahsulot uchun to'lagan pullari hisoblanar ekan shu o'rinda hisobchilar bahslashishi mumkin ya'ni tushum bu faqatgina mijozlar bergan pul emas balki sizning ma'lum vaqt oralig'ida yig'gan pullaringiz deishi ham mumkin va ular haq lekin biz misolimizni imkoni boricha murakkablashtirmaslikka harakat qilamiz chunki bizning asosiy maqsadimiz mana bu hisobotning nima ekanligini tushunib olishdir shunday ekan tasavvur qilamiz xaridorlar mahsulotni sotib olgan vaqtning o'zidayoq sotuvchilar bilan hisoblashib pullarni berishmoqda keling aytaylik ushbu hisobot yillik hisoblanadi deylik bu hisobot ikki ming yigirma birinchi yil uchun tuzilgan shunday ekan bir yil davomida bizning kompaniyamizga uch million dollar tushum bo'lgan odatda moliyaviy saytlarga kirib ko'rsangiz siz mana bu raqamlarni minglarda yozilganini ko'rishingiz mumkin unda uch million deb yozilgan emas balki uch ming deb yozib qo'yilgan bo'lishi mumkin va shunda siz bu kompaniya deyarli hech narsa sotmas ekan deb o'ylashingiz mumkin lekin bu fikr noto'g'ri bo'ladi chunki odatda biror bir kompaniyaning moliyaviy natijasi yozilsa uni minglarda yozishadi ya'ni uch ming deb yozib qo'yishadi bu aslida uch million deganini bildiradi bundan tashqari juda ham katta kompaniyalarni millionlarda yozishadi ya'ni uch ming deb yozib qo'yilsa uch ming marta million ekanligini bildiradi o'z navbatida bu uch milliard dollarni anglatadi shunday qilib bu tushum to'liq bizning daromadimiz hisoblanmaydi nega chunki biz sotayotgan buyumlarimizni tayyorlash uchun ularga ma'lum miqdorda xom ashyo elektr energiya va hokazolar sarflaganmiz shunday ekan bular biz uchun xarajatlar hisoblanadi demak tushumdan keyin ikkinchi qatorda sotilgan tovarlar tan narxi aks etadi bu bizning xarajatlarimiz hisoblanadi tovarlar tan narxi demak tushumning barchasi bizga tegishli emas uning ma'lum bir qismi tovarlarni tayyorlash uchun qilingan xarajatlar hisobiga hisoblanar ekan tan narx biz sotayotgan tovarning haqiqiy asl qiymati hisoblanadi ya'ni ma'lum bir mahsulotni biz aytayotgan buyumni ishlab chiqarish uchun u buyumga ketgan metallar bo'yoqlar elektr energiyasi va hokazolar hisoblanadi bundan tashqari boshqa belgilangan xarajatlar ham bor lekin ular sotilgan tovarlar tan narxiga kiritilmaydi ular shunchaki yordamchi xarajatlar hisoblanadi ya'ni zavodni ishlashi uchun yordam beradigan xarajatlar ofis xarajatlari va hokazolar bo'lishi mumkin shunday qilib keling biz misol qilib olayotgan kompaniya uchun sotilgan tovarlar tan narxi 1 million dollarni tashkil etsin va bu xarajatlar bo'lganligi uchun men bu qiymatning yoniga minus belgisini qo'yib qo'yaman demak 1 million dollar bu minus belgisi o'z uz o'zidan bizga tushumdan mana shu qiymatni ayirish kerakligini ko'rsatib turadi lekin odatiy daromadlar to'g'risidagi hisobotda minus belgisi qo'yilmaydi shunda ham biz doim yodimizda tutishimiz kerak albatta tan narx tushumdan ayriladi shunday qilib biz tushumdan sotilgan tovarlar tan narxini ayirsak yalpi foyda kelib chiqar ekan yalpi foyda bizning yalpi foydamiz ikki million dollarni tashkil etmoqda ikki million dollar bu raqamlar siz sotgan tovarlaringizdan qancha foyda qilganingizni ko'rsatadi qanchalik ko'p mahsulot sotilsa demak mana bu raqam ham shunchalik katta bo'lar ekan shunday qilib yalpi foyda sizning boshqa xarajatlaringizgacha qilgan foydangiz hisoblanadi boshqa xarajatlarga soliqlar yoki direktorlar maoshlari ham kiradi aynan direktorlar maoshlarini ham mana shu sotilgan tovarlar tan narxiga kirita olmaymiz chunki ular mahsulotni ishlab chiqarishda bevosita ishtirok etishmaydi ular shunchaki kompaniyani boshqarib turishadi xolos shuning uchun ham ularning oylik maoshlari boshqa xarajatlarga kirar ekan xuddi shu kabi kompaniya ofislarining xarajatlari ham yoki marketing xarajatlari ham tovarlar tan narxiga kiritilmas ekan va bu xarajatlar o'z navbatida yalpi foydadan ayirib tashlanadi demak birinchisi marketing xarajatlari. xarajatlarga x deb ketamiz savdo xarajatlari. ya'ni mahsulotlarni sotish uchun ketadigan xarajatlar. bundan tashqari kompaniyadagi ishlarni yurg'izish uchun albatta ma'muriyat kerak bo'ladi shuning uchun ham ularga to'lanadigan maoshlar direktorlar maoshlari barchasi ma'muriy xarajatlarga kiritiladi ma'muriy va umumiy xarajatlar endi keling bu xarajatlar uchun ham qiymatlar yozib chiqamiz barchasini minusda yozamiz deylik marketing xarajatlari yiliga besh yuz ming dollarni tashkil etadi minus besh yuz ming dollar savdo xarajatlari esa ikki yuz ming dollarni tashkil etadi minus ikki yuz ming dollar bu yerda minus belgisini qo'yayotganimning sababi xarajat ekanligini eslatish uchun ma'muriy va umumiy xarajatlar ya'ni ofis xarajatlari uch yuz ming dollar deb olamiz endi yalpi foydadan mana shu xarajatlarni ayirib tashlasak operatsion foyda qancha ekanligini bilib olamiz demak operatsion foyda xarajatlarimiz jami bir millionni tashkil etmoqda ikki million dollardan bir million dollarni ayirsak operatsion foyda 1 million dollarni tashkil etar ekan ya'ni bu kompaniyadagi barcha operatsiyalardan so'ng olgan foydamiz ekan shunday qilib biz endi foydalar o'rtasida ma'lum bir nozik farqlarni ko'ra boshladik yalpi foyda bu faqatgina sotilgan mahsulotlardan ko'rilgan foyda hisoblanar ekan operatsion foyda esa korxonaning amalga oshirgan barcha operatsiyalardan so'ng olgan foydasi hisoblanar ekan ko'rib turganingizdek yalpi foyda hamda operatsion foyda o'rtasida bir million dollar farq bor operatsion foydani biz kompaniyaning aktivlaridan olingan foyda desak ham bo'ladi demak mana shu yerga kelganda balans chizishning ayni payti deb o'ylayman mana bu bizning balansimiz ya'ni kompaniyaning balansi shunday qilib bizga ma'lumki balans hisoboti aktivlar majburiyatlar hamda xususiy kapitaldan tashkil topadi aktivlar haqida biz yana batafsil gaplashamiz qisqa va lo'nda qilib aytadigan bo'lsak aktiv bu kompaniyaning o'zidir ya'ni kompaniyada mavjud bo'lgan hamma moddiyatlar aktivlar hisoblanadi lekin bu aktivlarning qayerdan kelganligini bizga balansning majburiyatlar hamda xususiy kapital qismi ko'rsatib beradi aynan aktivlar mana shu foydani olib kelmoqda agar kompaniyada aktivlar bo'lmasa u hech qanday foyda ham ola olmas edi bu narsani bilish bizga aktivlarning daromadliligini bilish uchun muhim hisoblanadi keling hozir aktivlarning daromadliligi haqida gaplashsak demak ushbu kompaniyaning aktivlari o'n million dollar deb tasavvur qilsak ya'ni aktivlar uchun kompaniya o'n million dollar to'lagan bir yil davomida kompaniyaning operatsion foydasi bir million dollarni tashkil etdi aktivning daromadliligini odatda inglizcha harflar bilan r o a bilan belgilashadi o'zbek tilida aktivlarning daromadliligi deyiladi yoki aktivning daromadliligi bu inglizcha so'zlar return on asset so'zlarining qisqartmasi hisoblanadi aktivlarning daromadliligini topish uchun bir million dollarni ya'ni operatsion foydamizni bir million dollarni bo'lamiz aktivlarning qiymatiga ya'ni o'n million dollarga shunda aktivlarimizning daromadliligi 10% ekanligi kelib chiqadi xo'sh bu nimani anglatadi 10 million dollar investitsiyadan biz yiliga 1 million dollar foyda ko'rayotganligimizni anglatadi demak aktivlarning daromadliligi kompaniyalarning muhim ko'rsatkichlaridan biri hisoblanadi shuning uchun ham biz buni doim yodimizda saqlashimiz kerak bundan tashqari bu ko'rsatkich har doim ham operatsion foyda va aktivlarning qiymati bilan bog'liq hisoblanadi biz aktivning daromadliligini bilish uchun albatta operatsion foydani aktivning qiymatiga bo'lishimiz kerak ekan endi keling balansimizga qaytsak ma'lumki aktivlarning barchasi kompaniyaning xususiy kapitali bo'la olmaydi ya'ni ba'zi kompaniyalar bu aktivlarni olish uchun qarz olishiga to'g'ri keladi shunday ekan tasavvur qilamiz bizning kompaniyamizning 5 million dollar qarzi bor ya'ni bu aktivlarni vujudga keltirish uchun kompaniya 5 million dollar miqdorida biror bir bankdan kredit olgan deb tasavvur qilamiz shunda aktivlarning qolgan qismi ya'ni qarzdan xoli bo'lgan qismi kompaniyaning xususiy kapitali hisoblanadi demak o'n million dollardan besh million dollarni ayirsak xususiy kapital besh million dollarni tashkil etadi aytaylik ushbu kompaniya besh million dollar kreditdan yillik o'n foiz to'laydi demak o'n foiz yillik bu ham xarajat hisoblanadi lekin bu xarajat operatsion foydadan keyin aks ettiriladi demak yozamiz foizlar 5 million dollarning 10 foizi 500 yuz ming dollar bo'ladi shunday ekan minus besh ming dollar deb yozamiz endi operatsion foydadan to'lanadigan foizlarni ayirib tashlasak bizga qacha bo'lgan foyda kelib chiqadi qacha foyda 1 million dollardan 500 yuz ming dollarni ayirsak qacha foydamiz 500 yuz ming dollarni tashkil etar ekan endi keyingi qator nima bo'lishini albatta taxmin qilishingiz mumkin soliqqacha foyda bo'lgandan keyin albatta keyingi qator soliqlar bo'ladi soliqlar ham xarajatlar hisoblanadi soliqlarimiz aytaylik o'ttiz foizni tashkil etadi ya'ni mana bu qiymatdan o'ttiz foiz to'lashimiz kerak bo'ladi besh yuz ming dollarning o'ttiz foizini uchdan bir deb oladigan bo'lsak soddalashtirib bir yuz ellik ming dollar deb qo'ya qolamiz bir yuz ellik ming dollarni biz soliqlar uchun to'laymiz endi biz barcha xarajatlarni to'lab bo'lganimizdan so'ng qolgan mablag' bizning sof foydamiz hisoblanadi ya'ni aynan mana shu sof foyda kompaniyaning egalariga boradi besh yuz ming dollardan bir yuz ellik ming dollarni ayirsak uch yuz ellik ming dollar qoladi mana shu uch yuz ellik ming dollar kompaniyaning bir yilda topadigan sof foydasi hisoblanadi va bu sof foyda mana bu xususiy kapitalning hisobiga yoziladi biz aktivlarning daromadliligi haqida gaplashdik aktivning daromadliligi o'n foizni tashkil etar ekan endi xususiy kapitalning daromadliligi degan tushuncha ham bor uni inglizcha r o -E degan qisqartma bilan belgilashadi ya'ni return on equity degani xususiy kapitalning daromadliligi buni topish uchun uch yuz ellik ming dollar sof foydamizni uch yuz ellik ming dollar sof foydani besh million dollar xususiy kapitalga bo'lamiz besh million dollar demak mana bu yerdagi to'rtta nollar qisqarib ketadi o'ttiz beshni besh yuzga bo'ladigan bo'lsak nol butun yuzdan yetti degani o'z navbatida bu yetti foizni anglatadi shunday qilib bizning xususiy kapitalimizning daromadliligi yetti foizni tashkil etar ekan aktivlarimizning daromadliligi esa o'n foiz demak bizning tasavvurimizdagi buyum ishlab chiqaruvchi kompaniyaning moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotidan shunday xulosa qilsak bo'ladiki 1 yilda 3 million dollar tushum ko'rgan kompaniya yiliga 350 yuz ming dollar sof foyda topar ekan bundan kompaniyaning aktivlarining daromadliligi 10%, xususiy kapitalining daromadliligi esa 7% ni tashkil etar ekan shunday qilib biz ushbu darsimizda moliyaviy natijalar to'g'risidagi hisobotni batafsil o'rganib chiqdik